Marta tabriklasangiz, u bu joyingiz kamayib qoladimi? Qo'y, mani qiynamagin. Хотя бы video tashlab qo'ying, siz tabriklasangiz xursand bo'ladilar. Assalomu alaykum, oyijon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, dunyo turguncha turing. Mayli, xo'p. Bo'ldimi, ey, o'rningni sani. Ketidan сердечко tashlab qo'ying. Сердечко ga nima bor ekan? Voy, nima stikerlarim bor edi. Nimani o'ylayapsiz, tashlang. E, qayerda ko'rgansan, kuyov qaynonasiga сердечко tashlagan, tomi ketgan. Qizingizdan deb yozib qo'yasiz tagiga. Keyin необычный qilib tabriklaylik. Qanaqa? Nimani bekityapsizman? Ya, jinnimisan, nimani bekitaman? Mana tayyor. Oppa. Original tabriklash bu. Детский misiz, Ulug' aka? Сердечко tashlang. Qarab, borib tabriklab kela qolsak bo'lmaydimi? Oilani xursand bo'lib qoladilar. Сердечко tashlang. Mana, bo'ldimi, qutuldimmi? Yo'q, nima bor сердечко ning ichida? Bosing. Bosing deyapman. Tushunmadim. Bular nima qilyapti sizda? Sanga tashlagani. Menga shu paytgacha hech narsa tashlamagansiz. O'zi o'rtog'im bilan приколлashib turamiz o'shanga. Ikkita o'g'il bola? Kim yosh bola qilyapsiz? Qaysi isqirtga tashlagansiz? Men buni qarang ko'pligini. Voy o'lay. Voy sharmanda. Voy betang. Hay adasi!